Barchaga salom do'stlar. Bugungi globallashgan dunyoda mamlakatlar o'zaro savdo-sotiq va iqtisodiy hamkorlik aloqalarida albatta bir-birlari bilan qarz oldi-berdi qiladi. Bu qarzlar tarkibiga umumiy hisobda davlatning o'zaro to'g'ridan-to'g'ri olgan qarzlari hamda investitsiya sifatida kiritilgan mablag'lar ham kiradi. Biz bugungi dasturimizda dunyodagi eng ko'p qarzga ega mamlakatlar haqida gapirib bermoqchimiz. Agarda video siz uchun qiziqarli bo'lsa, yaxshilab joylashib oling. Biz boshladik. O'rin, Italiya. Italiyaning tashqi qarzi 2 trillion 444 milliard dollarni tashkil qiladi. Urushdan keyingi davrda Qo'shma Shtatlar ko'magi bilan mamlakat o'sish davrini boshidan kechirdi. 2002-yilda Yevropa hamjamiyatidagi boshqa mamlakatlar bilan birgalikda Italiya o'zining an'anaviy valyutasi lirani yevroga alishtirdi. Zamonaviy Italiya demokratik respublika bo'lib, dunyodagi eng rivojlangan 28 mamlakat qatoriga kiritilgan va hayot darajasi yuqori ko'rsatkichga ega. Mamlakat yuqori turmush darajasi, aholi jon boshiga, yalpi ichki mahsulotning yuqori darajasi hamda xalq ta'limining yuqori darajasiga ega globallashgan davlatdir. Irlandiyaning tashqi qarzi 2 trillion 470 milliard dollarni tashkil qiladi. So'nggi 10 yilliklarda Irlandiya ulkan iqtisodiy o'sishni boshidan kechirdi. Biroq 2008-yil oxirida Irlandiya iqtisodiyoti qulab tushgan edi. 2010-yilda mamlakat Yevropa ittifoqidan moliyaviy yordamni qabul qilib oldi va o'zini tikladi. Hozirgi vaqtda iqtisodiy sektor texnologiya va xizmatlarga yo'naltirilgan. Irlandiya dasturiy ta'minot eksport qiluvchi dunyodagi birinchi mamlakatdir. Xorijiy mamlakatlardan olingan moliyaviy sarmoyalar katta rivojlanishni ta'minladi va transmilliy kompaniyalarning o'rnatilishi iqtisodiyotga ta'sir ko'rsatdi. O'rin, Yaponiya. Yaponiyaning tashqi qarzi 3 trillion 240 milliard dollarni tashkil qiladi. Yaponiyada 126 million kishi istiqomat qiladi va jon boshiga to'g'ri keladigan yalpi ichki mahsulot 40 ming dollarni tashkil qiladi. Bu uning turmush darajasini Amerika Qo'shma Shtatlari yoki Germaniyadan pastroq qiladi, ammo osiyolik raqibi Xitoydan yuqori. Yaponiyaning ba'zi yirik eksportlariga avtomobillar, mashina qismlari va qimmatbaho metallar kiradi. Dunyo iqlim o'zgarishlariga qarshi kurashish uchun elektr transport vositalari tomon harakatlanar ekan, bu Yaponiya iqtisodiyotiga zarar yetkazishi mumkin. Lyuksemburgning tashqi qarzi 3 trillion 781 milliard dollarni tashkil qiladi. Bugungi kunda bu mamlakat iqtisodiy jihatdan zamonaviy rivojlangan mamlakatdir. Mamlakatda aholi jon boshiga to'g'ri keladigan yalpi ichki mahsulot darajasi rivojlangan Yevropadan 3 barobar yuqori. Bu dunyodagi eng yuqori darajani tashkil qiladi va bu Lyuksemburgni dunyodagi eng boy mamlakatlardan biriga aylantiradi. Bu yerdagi o'rtacha ish haqi Yevropadagi eng yuqori hisoblanadi. 5-o'rin. Niderlandiya. Uning tashqi qarzi 4 trillion 63 milliard dollarni tashkil qiladi. Gollandiya yashash uchun juda rivojlangan va xavfsiz hududdir. Bundan tashqari, Niderlandiyada eng kam ish haqi Yevropa
tufayli ushbu mamlakatda yashashni xohlashadi. Qo'shma Shtatlar rivojlangan iqtisodiyot, yuqori ish haqi va kam ishsizlik bilan ajralib turadi. Bu omillarning barchasi Qo'shma Shtatlarni ham sayyohlar, ham chet elliklar uchun jozibador qiladi. Dunyodagi eng ko'p qarzga ega mamlakatlar reytingida rivojlangan davlatlar turishining asosiy sababi qarz beruvchi davlat qarz oluvchi uni qaytara olishiga ishonishidir. Bunga misol tariqasida rivojlangan davlatlarga investitsiya ko'p kiritilishini keltirish mumkin. Agarda buning teskarisi bo'lsa, qarz beruvchi oluvchining yerlari yoki uning boyliklariga ko'z tikkan bo'lishi mumkin. Video so'ngida O'zbekistonning ham qarziga to'xtalib o'tamiz. 2022 yilning 1-oktyabr holatiga ko'ra, O'zbekiston davlat qarzi 26 milliard AQSh dollarini tashkil qiladi, yoki yalpi ichki mahsulotga nisbatan 34.1% ni tashkil qiladi. Bu haqida Moliya vazirligining O'zbekiston Respublikasi davlat qarzi holati va dinamikasi sharhida ma'lum qilingan. Qadrli do'stlar, mana shuning bilan bugungi dasturimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Agarda video sizga yoqqan bo'lsa, bir dona like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha.